Bu yerda ikkita qizimiz bor. Biri Nilufar, kattasi Nilufar, kichigi Gulmiraxon. Bular gapirib olsin, ishi bor bularni. Gapiradi, ketadi. Kattasidan boshlaymizda endi. Atajon, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Sizni rosa ham qattiq yaxshi ko'ramiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Man rostdan yaxshi ko'raman. Adajon, umringiz uzoq bo'lsin, baxtimizga doimo sog' bo'lib yuring. Ayajonni, bizni baxtimizga doimo sog' bo'lib yuring. Adorni libosdingiz, adajon. Yaxshi bo'lsin.